Onagilim senday yaqin do'st yo'q ekan, mehringga ku umuman gap so'z yo'q ekan. Sen qilgan bu duolaru tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Onagilim kel poyingga men tiz cho'kay, meni boqqan qo'llaringdan kel bir o'pay. Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Biz Tayloq tumani Dehqonobod qishlog'iga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Gulsara opamizni, Gulsara xolamizni 61 yoshlar bilan tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa qo'shaloq bayramlar, nabirachalar bor, farangiz, zarginalarga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar Gulsara xolamning qizlari Zulxumor opam Rossiyadan. 9 yildan beri onajonimni ko'rmaganman, alangalik salomlarimni, sog'inganimni yetkazib qo'ying deganlar. Albatta yetkazib qo'yamiz, kiramiz. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan qo'shinimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta men hurmat va ehtiromlar bugungi kechamizning sababchisi desak bo'ladi. Albatta Gulsara xolamni davraga taklif qilindim. Qaysi kunlaringiz? Assalomu alaykum xolajon, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. 61 bahorlaringiz sizga muborak bo'lsin. Bugun sizga Rossiya diyorlaridan alangalik salomlar, sog'inchli salomlar olib keldik. Albatta mehribon qizingiz Zulxumor opamlar, qolaversa oilalar nomidan, farzandlari, turmush o'rtoqlari nomidan birinchi gal albatta chiroyli ayolga chiroyli gullar yarashadi. Guldiroz qalsaklar bilan qabul qilib olasiz. Tavallud ayyomlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz ajoyib bo'lgan, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Hali bu hammasi emas. Mana shu Zulxumor opamlar ancha bo'ldiki tayyorlanib kelayaptilar. Yaqinda bizning oilamizning farishtasi tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari, mehribonim, jannat makonimni men juda xohlardimki o'zim quchoqlab, yuzlaridan o'pib tabriklab qo'yishni juda xohlagandim. Lekin olislarda bo'lishlarimga qaramasdan mehribonimga, jannat makonimga eng aziz sovg'alaringizdan olib borasiz degandir. Siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keldik desak bo'ladi. Nimagaki eng aziz kitoblarimizdan albatta Qur'oni Karim aynan siz uchun guldiroz qalsaklar bilan birgalikda. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Gulsara xola mana shu Zulxumor opam kecha men gaplashsam aytdilarki, onajonimni jonimdan ortiq yaxshi ko'rishimni aytib qo'ysangiz. Nimagaki 9 yil bo'ldi, onamni hali ko'rganim yo'q. Telefonda ko'rishib gaplashamiz-ku. Onajonimni bag'rimga bosmaganimga 9 yil bo'ldi. Mehribonimga, jannat makonimga juda qattiq yaxshi ko'rishimni albatta aytib qo'ysangiz, juda qattiq sog'inganimni aytib qo'ysangiz, eng chiroyli gullaringizdan olib boring. Nimagaki mana onajonimdan dunyodagi eng chiroyli ayol men uchun. Mayli yuzlarida ajib bordir, sochlarida oq o'ralagandir. Lekin bizlar uchun eng chiroyli ayol bizlarni dunyoga keltirgan, voyaga yetkazgan, ta'lim tarbiya bergan onajonim bo'ladilar. Albatta shu bilan birgalikda mehribonimga, jannat makonimga
o'zim bora olmaganligim sababli qalbimdagi, yuragimdagi gaplarni yozib qo'yganman. Shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Albatta mayli desangiz, Gulsara xola, qarshi bo'lmasangiz, men sizga shuni o'qib beraman. Olisdan mehribon qizingiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Onajonimga deb boshlanibdi. Yaratganga beadad shukr. Kunim fayzga to'lib bormoqda. Yuragida beminnat mehr, uyda meni onam kutmoqda. Kelib deb yo'limga qarab, sovib qolgan choyni yangilab, dasturxonga issiq non o'rab, uyda meni onam kutmoqda. Yashnab turgan bog' dilimdan usiz topa olmasman yo'limni. Tirikchilik qo'y bor qo'limni, uyda meni onam kutmoqda. Dard yoniga kelma iltimos, mehr beray, qilayin e'zoz, unga bitta men kerak xolos, uyda meni onam kutmoqda deb mana shunday bo'lgan satrlarni albatta olislardan mehribon qizingiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa, gulduros xatsaklar bilan birgalikda yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bo'lgan bayramlaringiz muborak bo'lsin. Shu yerdan mehribon nabirachingiz Farangiz oy bormi? Farangiz oy. Sizmi bu tarafga o'tib oling. Voh, молодец, krasavitsa. Farangiz oy, mikrofonni bersam yaxshi she'rlar aytib berasizmi bizlarga? Ha? Mikrofonni bering, Farangizdan yaxshi she'rlar bitta eshitaylik. Ona haqida bormi? Marhamat. Uzun tillar allalab, oq yuvib, oq tarab, sizga bu ushbu kalom onajonlar assalom. Молодец, gulduros xatsaklar, marhamat, siz uchun ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Gulduros xatsaklar bilan hamma jonlaringiz nomidan qabul qilib olasiz albatta. Endi kirib kelayotgan 8 yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin. Albatta mana shu o'quv qurollari aynan siz uchun. Nimagaki ammajoningiz aytdilar, meni mehribongina qizaloqcham o'zi jiyanim bo'lsa ham men qizimda yaxshi ko'raman. Meni qizalog'im juda yozuv chizuvga qiziqadi. Albatta bunga ajoyib bo'lgan o'quv qurollarini olib boring. Bu safar kelguningizcha sizga yana chiroyli she'rlar tayyorlab qo'yadi deganlar. Albatta o'qishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Har doim sog' va salomat bo'lib yuring. Kelajakda o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz degan umiddaman. Zargina oy bormi? 11 yoshlarni qarshi olgan Zargina oylar. She'r aytib berasizmi? Onajoningizni tabriklab qo'yasizmi ajoyib qilib? Sizga ham mana shu olis o'lkalardan mehribon xolajonlaringiz alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Aytdilarki, bugun meni ikkita prinsessacham shu yerda bo'ladi. Onajonim bilan birgalikda yonma-yon turadilar. Ikkalalari ham bir-biridan chiroyli. Har doim sog' va salomat bo'lib yursin. O'zim olisda bo'lsam-da, ularni juda yaxshi ko'raman deganlar. Marhamat, ajoyib she'rlar bo'lsa sizdan eshitamiz. She'r aytmayman, birida so'z. Mayli, aytib bering. Assalomu alaykum onajon. Siz bayramingiz bilan, qutlug' bayramingiz bilan tabriklayman. Ilohim bizning baxtimizga sog' va salomat, farzandlaringiz baxtiga bo'sh bo'lib yuring. Xolajoningizga nima deb qo'yasiz? Mana kameraga aytib qo'ysangiz, xudo xohlasa albatta ko'radilar. Assalomu alaykum xolajon. Men sizga juda ham katta rahmat deyman. O'z tug'ilgan kunim bilan tabriklagangiz uchun men sizga kattakon rahmat deyman. Bitta gulduros xatsaklar, rahmat. Rahmat ajoyib tilaklar uchun. Marhamat, ajoyib bo'lgan sovg'alarni qabul qilib olasiz albatta. Tavallud ayyomlar, 11 bahorlar muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling. Xudo xohlasa 11 yoshlarni qarshi olganingizda yana kelib sizni tabriklab turaylik. Mana shu onajonlaringiz yoningizda tursinlar. Sizga bosh bo'lib tursinlar. Yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum arimasin. Har doim sog' va salomat bo'ling. Albatta, endi shunday chiroyli bayramona damlardan davom ettiraylik. Onajon, men sizga mikrofonni bermayman-ku. Olisdagi mehribon qizingiz chiroyli qilib duo qilib qo'yasiz. Onajon, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mikrofon ushlab bo'ling. Shu xonadonga kelgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar hammalar. Safardagi qizimga ham rahmat. Xo'jayinlar bilan qo'ysha qarib kelib badavlat bo'lsin, baxtli bo'lsin. Shu nimani tashkil qilganlarga rahmat. Sizlarga ham, 3 ta o'g'limga ham rahmat. Rahmat. Shu
Rahmat Gulduraz G'atsaklar, albatta rahmat. Sog' va salomat bo'ling. Yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham doim hamroh bo'lib yursin. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik. Bu tug'ilgan kunda Gulsara xola yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar qilib tortdagi shamlarni o'chirmasak, nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun qolaversa mana bu ikki bir-biridan chiroyli navbatlaringiz uchun ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganmiz. Men ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi hammamiz birgalikda yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar qilamiz. Bitta shuni qo'lidan olishib turing, tortlarni yaxshilab qilib yaxshi tilaklar qilib albatta marhamat qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashib turamiz. Rahmat yana bu ajoyib bo'lgan bayramlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin, sog' va salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik. Barcha yuragida o'ti borlarni davraga taklif etaylik, o'yin-kulgi qilib bayram qilaylik. Zero bayramday bo'lsin, onajon. Marhamat, yuragida o'ti borlarni barchani albatta davraga taklif etib qolamiz. Rahmat barchaga rahmat. Yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar ajoyib bo'lgan bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'lib yuring. Mana shu farzandlarga har doim sog' va salomat bo'lib, to'ylarda bosh bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum arimasin, bahoriy kayfiyat sizni tark etmasin. Nabirachilar baxtiga har doim sog' va salomat bo'lib yuring. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik. Men fotograflarga iltimos qiladim, chiroyli qilib rasmlarga olib qo'ysinlar, ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya, albatta barchani fotosessiyaga taklif etaman. Rahmat barchaga.